İslom ummatining 100 nafar buyuk shaxsi. Jihod at-Turboniy. 15-qism. Din yo'lidagi tirik jafokash. Talha ibn Ubaydulloh. Mo'minlar orasida o'zlari Allohga bergan ahd va paymonlariga sodiq bo'lgan kishilar bordir. Bas. Ulardan kishilar o'z ahdiga vafo qildi. Ulardan kishilar esa intizordir. Ular o'zgartirganlari yo'q. U o'z ahdiga vafo qilib ulgurganlardan biridir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Mazkur hikoya qahramoni tirikligida jannatla quvontirilgan 10 nafar sahobadan İslomni birinchi bo'lib qabul qilgan 8 nafar mu'mindan. Kengashning Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayotligida mamnun bo'lgan va mamnun bo'lgancha vafot topgan 6 nafar a'zolaridan biridir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Uhud g'azotida uni ezgu niyatli Talha, boshqa safar oliy himmat Talha, 3-chi gal esa Muruvatli Talha deb atagan. Va ularning bari Talha ibn Ubaydulloh bo'lgan. Talhaning islomga kirish tarixi ajoyib bo'lgan. Ushbu rivoyat Hakim Amin Allohning o'zi sahobalarining barini nomma-nom tanlab olganidan dalolatdir. Shomda yashayotgan Talhaga kunlardan bir kuni xristian ruhoniylaridan biri murojaat qilib, Allohning payg'ambarlik risolati shu oyda boshlanadigan oxir zamon rasuli Ahmad ismli kishiga borib qo'shilish maslahatini beradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga birinchi bo'lib qo'shilishni niyat qilgan Talha bepoyon cho'lni yashin tezligida kesib o'tadi. Ammo biroz kechikib bunday sharaf uning amakivachchasi Abu Bakrga nasib qilganidan xabar topadi. Natijada u islomga Abu Bakr Siddiqning guvohligida kiradi. Da'vati chiroyli, ajoyib sahoba bo'lganda Abu Bakr Siddiq uning da'vati ila islomni qabul qilganlar orasidan 5 kishi hali tirikligida jannatla quvontirilgan 10 nafar sahoba jumlasiga kiradi. Shubha yo'qki, Talha sizu bizga umuman jumlai jahonga qanday ulug' yaxshilik qilib ketganini ko'pchiligingiz bilmaysiz. Alloh taolo uning qismatiga bashariyat tarixidagi o'ta mudhish jinoyat sodir etilishining oldini olishni Muhammad sallallohu alayhi va sallamning, ya'ni jamiki jahonga yuborilgan payg'ambarning o'ldirilishiga yo'l qo'ymaslikni yozgan. Agar ushbu qahramonning buyuklik darajasini butunicha rostakamiga his etishni istasangiz, Arabiston yarim orolida Uhud tog'i atrofida yurganday bo'ling. Ko'z oldingizga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tomon o'qday yilib borayotgan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni keltiring. U shunday shiddatla yugurmoqdaki, hayotda bunday harakatlanmagan. Kech bo'lmay turib yetib borishga urinmoqda. Qadirdon do'stidan butun vujudi ila yaxshi ko'radigan o'rtog'idan ayrilib qolmasdan oldin yetib borishga harakat qilmoqda. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotiga nisbatan tahdid tug'ilgan. Nihoyatda qaltis fursat yetgan. Kofirlar uni o'rab olib joniga qasd qilishmoqchi. O'sha fursatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan 9 nafar qahramon bo'lib, ularning 7 nafari Allohning rasulini himoya qilib halok bo'lgan. Ulardan biri qahramon sahoba Sa'd ibn Abu Waqqos radhiyallohu anhu bo'lsa, ikkinchisi o'zini qurbon qilib Qurrai zaminda hali misli ko'rilmagan jasorat namunasini namoyon etish nasib qilgan sahoba. Shunday qilib, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga yordamga oshiqmoqda. Kofirlar o'rab olgan qadirdon do'stiga nazar solib borar ekan,
uni himoya qilib atrofida arvohday zir yugurayotgan odamni ko'rdi. U kishi Quraysh chavandozlariga bir o'zi qarshi chiqib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni bir olam o'q va nayzalardan to'sgancha arslon jur'ati yu shiddati ila jang qilmoqda. Ahvolni ko'rgan Abu Bakr ish qilib, o'sha jangchi hozir xayoliga kelgan kishi bo'lib chiqishini ich-ichidan istab duo qildi. Agar jangchi Abu Bakr o'ylagan kishi bo'lib chiqsa, demak, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ishonchli himoya ostidalar. Xalloslab yugurayotgan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu tilagini ichida takrorlab borar edi. Ota-onam senga evaz bo'lsin, ish qilib sen talha bo'lib chiqqin. Ota-onam evaz bo'lsin senga ish qilib talha bo'lib chiqqin. Abu Bakr radhiyallohu anhu ning taxmini to'g'ri chiqdi. O'zini ayamay jang qilayotgan qahramon chindan ham Talha ibn Ubaydulloh radhiyallohu anhu ekan. Suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam uchun jonini ayamay jang qilgan ushbu qahramonni Alloh eng oliy ajr savoblar ila mukofotlasin. Talha o'zining jismoniy va ruhiy kuchini boricha ishga solib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni qo'rqmas yirtqich jonivorday himoya qilmoqda. Arslon kabi tashlangan Talha Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni uchib kelayotgan o'qlardan to'sib, qilichi bilan kofirlarni chopishni davom etmoqda. Jarohatlardan qon sizayotgan qahramon sahoba nigohini payg'ambardan uzmadi. Birdan Arablarning eng mergan kamonchilaridan biri Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni obdan nishonga olib o'q uzdi. Ko'p xudolilarning hamlasini qilichi ila qaytarayotgan Talha buni ko'rib qoldi. Alloh yaratgan bandalar orasidagi eng buyuk insonga tegmasligi uchun ushbu qahramon jangchi yashin tezligida harakat qilib otilgan o'qning oldidan kesib chiqdi. Mana u Bani Bashar taqdiri uchun eng qaltis fursat. Qudratli o'q Muhammad sallallohu alayhi va sallamning yuragini hadimay yorib o'tishi kerak. Kamon o'qi tikka Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'kragiga qarab uchar ekan, Talha u o'qni qilichi bilan urib tushirishga ulgurmasligini tushunib, qo'lini ko'tarib to'sishga ahd qildi. Natijada kamon o'qi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'ksini emas, Talxaning qo'lini, kaftining chandiri yu qizil qon tomirlarini uzib, mushaklarini yirtib, barmoq suyaklarini sindirib o'tgancha majruh qildi. Og'ir jarohatidan qon tirqirab oqqan Talxaning qo'li umrining oxirigacha shu tariqa mayib bo'lib qoldi. Jangchining qo'li qonga belanganini ko'rgan Allohning rasuli, agar o'sha fursatda bismillah deb yuborganingda farishtalar seni odamlarning ko'z o'ngida osmonni falakka ko'tarib ketishgan bo'lar edi, dedilar. Rasuli akram o'z shogirdlari Talxaning jarohatlariga shafqat va rahimla qarab qoldilar. Nihoyat Abu Bakr radhiyallohu anhu bilan Ubayda radhiyallohu anhu yordamga yetib kelishdi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlarini o'ylamay, Talxaning g'amini yeb, jarohatining og'irligidan xushini yo'qotgan shogirdlariga imo qildilar. Birinchi navbatda ushbu qahramonga yordam ko'rsatishni talab qilgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Birodaringizga yordamga oshiqing. U albatta jannati bo'lgay", dedilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Talha ibn Ubaydulloh radhiyallohu anhu ning tanasiga qarab o'z ko'ziga ishonmadi. Boshidan oyog'igacha qonga belangan qahramon sahobaning tanasida Abu Bakr 60 dan ortiq sanchilgan va chopilgan jarohat ko'rdi.
Azoyi badani jarohatlanganiga qaramay, Talha yana Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning himoyasiga ko'tarildi. Uhud tog'iga yetgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam jarohatlari og'ir bo'lgani bois yo'llarida duch kelgan ulkan tosh ustiga chiqishga qurbilar yetmadi. Ezgu niyatli Talha radhiyallohu anhu yana yordamga kelib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam toshga chiqib olishlari uchun o'zining qonga belangan tanasini Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning oyoqlari ostiga tashladi. Toshga amallab chiqa olgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam "Jannatni o'zingga vojib qilding, ey Talha", dedilar. Bunda u zot Talha jannatga kirishi muqarrarligini nazarda tutgan edilar. Shuningdek, yosh sahobalar orasida ismi Talha ibn Ubaydulloh radhiyallohu anhudek insonning ismi bilan bir qatorda tilga olinadigan yigitcha ham bo'lgan. Ul zoti sharif yosh bo'lishiga qaramay islom ummati tarixidagi eng jasur qahramonlardan biridir. U haqida keyingi qismda hikoya qilamiz.